بتقوى الاله نجا من نجا وفاز وصار الى ما رجا ومن يتق الله يجعل له كما قال من امره مخرجا ومن يحظى من ربه بالهدى نجا والموفق من قد نجا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وذريته تسليما كثيرا أما بعد سلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الله طال نتوفيق رحمة مدد فضل بلن بس لارجع سلسلة في درس مز سلسلة سلر أرفلار يوم مدنيات ديجن درس الحمد لله bu darsni ba'zi birodarlar ko'pchilik birodarlarni talablariga binoan birinchi dars qilganimizda biroz e, terminlariga bu akademik bo'lgani uchun ozgina bir tushunmovchilik bo'lganini inobatga olib yana qaytib birinchi darsdan biroz o'tamiz savol javob tarzida o'tgan darsda bo'lganlar javob berishsa keyin inshaalloh sekin davom ettiramiz vaqtga qarab chunki haqiqatdan agar shu joyini tushunmasa odam boshida shu bo'linmalar bo'lib ketyapti keyinchalik qiziqarli joylarini ozgina ixtilof paydo bo'ladi shunga iltimos birinchi darsda bo'lganlarga biroz sabr tilaymizu boshidan boshlab keyin davom ettiramiz yana bir eslatma bo'ladi ho'p islom ummati qariyb mana shu yuz yildan beri juda ham parokandalashib ketdi o'zini vatanlaridan chiqib ketdi har xil mustamlakachilar kelib o'sha koloniyalizm koloniyalashttirib ketgandan so'ng musulmon ummati parokandalandi ya'ni tarqalib ketdi har joyda ba'zi paytda unaqasiga ba'zi paytda bunaqasiga shuni inobatga olib musulmon ulamolari hozirda bo'layotgan bir musulmonni boshqa bir musulmon o'rtasida bo'layotgan urflar jangi yo madaniyatlar to'qnashuvini inobatga olib bir nechta kitoblar yozgan hozir birinchi mavzu bizlar ko'proq musulmonlarni haqida gaplashamiz keyinchalik g'ayri musulmonlar ya'ni kofirlar bilan bo'ladigan to'qnashuv haqida gaplashamiz demak bu musulmonlar madaniyati va islom madaniyati haqida gaplashamiz kelisholmagani uchun sivilizatsiyalar madaniyatlar to'qnashuvi boshlanadi yani ana shu to'qnashuvni tagini bizlar o'rganamiz qayerdan kelib chiqqan nima uchun to'qnashdi shuni o'rganamiz inshaalloh o'tgan darsda ham savol bergan edim yana bir savol bermoqchiman qani eslaringizdami musulmon madaniyati bilan islom madaniyati o'rtasida farq bormi bor nimada farq musulmonlar <laughs> urf <laughs> odatiga qarabra <laughs> yana kimroq kim, kim to'ldiradi inshaalloh insho labaya <laughs> yaxshi demak musulmonlar madaniyati bilan islom madaniyatini farqi bor farqi juda ham katta odatda odamlar ha musulmon madaniyati islom madaniyati deb o'ylaydi islom madaniyati o'zi musulmonlarni madaniyati deb o'ylaydi aslida shunaqa bo'lishi kerak shunaqa bo'ladi agar to'g'ri amal qilinsa tushuncha to'g'ri bo'lsa lekin odamlarda hozir shu farq bo'lmagani uchun musulmonlar madaniyatini kulturasini islom madaniyati deb amal qilgani uchun jang paydo bo'lyapti yani ana shu o'rtasida farq o'tgan darsda aytganimizdek bu madaniyatlar kichkina jabhadan eng katta jabhagacha farq qiladi oiladan masalan bir oilada qilinadigan bir madaniyat kultura urf boshqa oilada qilinmaydi bir mahallada qilinadi boshqa mahallada qilinmaydi bir davlatda bir viloyatda hatto qilinadi mahallada qilingan narsa boshqa mahallada qilinmaydi keyin davlatlar aro u o'sha muhit o'sha ya'ni davrni yo deylik o'sha zamonni makonni musulmonlarni madaniyati boshqa joyda qilinmasa yo'q qilinsa g'ayri tabiiy ko'rinadi buni madaniyatini u qilmasa bunga g'ayri tabiiy ko'rinadi ajib deydi de. qanaqasiga hozir inshaalloh sekin sekin kirishamiz ho'p o'tgan dars so'ragan edim madaniyat asl so'zi o'zagi qaysi joydan kelgan qayerdan kelgan madaniyat kultura culture deydi ingliz tilida culture culture so'zi asli qayerdan kelgan edi lotincha kultura so'zidan uni asl o'zagi o'stirish esizdami o'stirish ya'ni kolir ha bir narsani o'stirish keyinchalik buni antropologiya fanidagi antropologlar uni miyani o'stirishga ya'ni manner axloq deganga o'tib ketdi va keyinchalik hozirda olimlar aytishadiki kultura degani madaniyat degani ma'lum bir guruhning turmush tarzi ma'lum bir guruhning turmush tarzi o'shalarning madaniyati bularning madaniyati ularning madaniyati deymizu demak kultura degani keyin buni sinonimlari bor yani, arab tilida de, saqofa deyishadi bizda de urf ham deb qo'yadi ya'ni madaniyat kultura bular hammasi o'xshab ketadigan nimalar endi insoniyatni aytdikki bizlar o'tgan darsda barcha insoniyat nimaga mushtarak bizlar nimagadir mushtarakmiz xoh ingliz xoh fransuz xoh o'zbek qozoq nima bo'lsa ham bir narsaga bir mushtarakmiz qaysi amalga mushtarakmiz masalan uyquda turishda yeyishda kiyinishda ichishda hatto o'lishda ham nikohda ham o'lim marosimlarida ham bu yerda mushtarak hamma yeydi ichadi uxlaydi o'ladi lekin shuni qanday qilishda kultura madaniyat yordam beradi masalan qanday yeyish qanday kiyinish qanday o'lim marosimini o'tkazish bular hammasi madaniyat shuni madaniyat o'rgatadi shu madaniyat orqali o'tadi shu yerdan farqlanadi shuning uchun islomiy madaniyat bilan musulmonlar madaniyati farqini bilish juda zarur nechta manba asos sabab madaniyatlar ya'ni salbiy musulmonlarning madaniyati salbiy e'tiqod yo amallar kirib keladi degan edik nechta manba bor musulmonlarga kirib keladigan salbiy madaniyatlar nechta manba <laughs> bor edi to'rtta boshidan aytyapman nechta nechta deb subhanalloh ho'p yozganlar kim ayta oladi to'rttani sana olasizlarmi birinchisi nima edi rahmat islomdan oldingi amallar ikkinchisi o'zlashtirilgan amallar o'zlashtirilgan amallar uchinchisi bidat amallar guruhbozlik rahmat guruhbozlik ana shu to'rtta manba sabab madaniyatlar shakllangan hozir yana ishga kiramiz inshaalloh to'rtta manba esdan chiqmasin qaysi diyorda qaysi millatga qaramang shu to'rtta manba asos bo'ladiyu shu sabab kiradi urflar almashadi ho'p birinchisi islomgacha bo'lgan amallar haqida gapirdik islom dunyoning turli burchaklariga tarqalgach musulmonlar fath qilganda bir davlatni o'sha hukmronlik qilganda o'z urfingni tag tubidan yo'qot dedimi islom yo'q demadi faqat nima qildi islom a shariat elagidan o'tkazdi o'sha urfing shariatga to'g'ri kelsa qilasan kelmasa tashlaysan dedi shunaqami lekin afsus bilan aytamizki islom e'tiqodni qabul qilgan ba'zi odamlar islomgacha bo'lgan ba'zi an'analarini islomga kiritdilar shu sababdan ham ularning amallarini musulmonlarning urfi musulmonlarning madaniyati deymiz hop islomgacha bo'lgan amallarga misol o'tgan darsda biz aytdikki to'y libosining rangi masalan har bir urfda to'y bo'ladi to'yda kelin bo'ladi kuyov bo'ladi o'sha pokistonlik hindistonlik musulmon kelinlarining to'y libosining qizil bo'lishi asli qayerdan kelgan ekan hindistonliklardan hindistonlik buddist shu mushriklarni aqidasida ularni urfida qizil bo'lishi shart va shu narsani musulmon pokistonlik bangladesh musulmonlar hindistonlik o'sha hozirgacha kelin libosi qizil bo'lishi kerak degan e'tiqodda bo'ladilar qarang endi yuqorida o'tgan manbalar bor ediyu bittasi islomdan oldin qolib ketgan urflar madaniyatlar keyin islomdan keyin keyin dindagi bid'at keyin guruhbozlik a hozir man birato'la savol so'rayman qaysi qaysiga to'g'ri keladi demak hindistonlik pokistonlik musulmon kelinlarining to'yi libosining qizil bo'lishi aslida hindlarning diniy to'y libosi de deb e'tiqodda qolib ketgan va hozirgacha o'sha narsa davom ettirilyapti savol oq ok fata bizning diyorlarda o'sha kelinlarning oq ok fatasi qaysi manbaga to'g'ri keladi yo bizlar to'rtta manba haqida gapirdik islomdan oldingi <laughs> <laughs> rahmat o'zlashtirilgan bizni diyorlarda oq fata yaqinda paydo bo'lgan narsa katta ha, ya'ni xristianlar nasroniylar kirib o'sha sovetlar kirgandan so'ng o'sha aqida sinib qolib ketgan baribir o'sha nasroniylarda nimadir qolib ketganini singdirishgan hozir buni tarixini ham o'tamiz demak bu qaysi manbaga to'g'ri kelar ekan o'zlashtirilgan o'zlashtirilgan madaniyat bu bizda yo'q edi yuz yil oldin hamma faranjda aravada eshakda bo'lgan o'zlashtirildi va buni urf deb sanaldi hozir mana qarang kelinlar bitta shunchaki bir ro'molchani qilsa uyog'i yog'i bo'lsa bemalol ekan bemalol hijobi boru ro'mol boru deydi shunday oq narsani kiyib uyog'i yog'i zubila bo'lsa bemalol deb o'ylashadi bu o'zlashtirilgan va qandaydir ma'noda islomiylashtirishdi hozir shuni oldin ochiq sochiq edi hamma joy yarmi ochilgan orqasi ochilgan oldi ochilgan bilmadim u nima kiyadi u nima uchun kiyadi u narsani ya'ni mantiq yo'q unda hozir yo'q ochilgan emas yopilgan ro'moli bor lekin yondan qarasangiz xuddi hadis hadisga o'xshab kiyingan lekin yalang'och dedilar rasululloh sallallohu alayhi vasallam badani shunday bu'rkib turadi hamma ko'rib mashaalloh kelin chiroyli ekan kelin zo'r ekan deb tabriklab ketadi kuyov to'rani kuyovim xursand mashalloh kelinimiz chiroyli ekan deb erkakni rijolnikni qaraydi endi nimasi qoldi buni erkakni ho'p o'zlashtirilgan amallar ana endi shu narsani misol keltiraman yana, yana ana agar aqshda nasroniya ayol islomni qabul qilsa so'ng oq ok fata kiysa o'sha qaysi manbadan bo'ladi kiyib shuni urf deb bilsa <laughs> ha rahmat endi bu bu diyorda o'zlashtirilgan bo'lmaydi nima bo'ladi islomdan oldingi narsani qolib ketgan bo'ladi tushunyapsizmi farq qilyapti bu yerda farqini bilyapmiz inshaalloh bizni diyorda o'zlashtirilgan bo'ldi aqshda agar muslima ayol bo'lib Muslim, islomni qabul qilib keyin o'sha hijoblashtirib o'sha fata kiysa bu nima bo'ladi islomdan oldingi qoldiqni olib ketgan hisoblanadi bu farq qilyapti joydan joyga ho'p islomgacha bo'lgan urf odatlarni bizlarning yurtlarimizdan misol keltiring islomgacha bo'lgan urf odatlarni hozirda o'tgan darsda misol keltirdik rahmat otashparastlardan qolib ketgan zardushiylarning amallari olov kelin kuyovni olov atrofida aylantirish mashal qo'yish sham yoqish chimildiqda shamlarni aylantirish o'liklarda sham yoqib qo'yish isiriq agar e buni bir meditsina jihatidan biror manfaati bo'lsa bu boshqa masala lekin aqida kirsa agar e o'sha isiriqni qilsak baraka bo'ladi savdoigiz yaxshi bo'ladi degan e'tiqodda bo'lsa bid bu bid'at bu harom bo'ladi mumkin emas buni gaplashamiz xullas zardoshiylardan qolib ketgan o'sha amallar demak bu islomdan oldingi madaniyat qolib ketgan buni nima uchun aytyapmiz bizlar maqsad nima tushunish uchun nima o'zi islom nima islom emasligini bilish uchun shuning uchun kirishyapmiz bizlar bitta bitta inshaalloh yana savol ayol eriga mahr berish urfi qayerda bor edi hindistonda <laughs> aslida ularni e'tiqodida hindularni e'tiqodida ayol erlariga mahr bergan ha shu endi buni qarangki hozirgi musulmonlar o'sha hindiston diyorlarida musulmonlar o'sha urfni holigacha olib kelgan holigacha pokiston bangladeshlarda ko'p musulmonlar diyorida urfni ayol erkakka -ke beradi ni yani mahrni urfda ayol erkakka -ke. o'tgan darsda konditsioner -e esizdami konditsioner -e bermagani uchun bir to'yxona odam jang qilib uru qilib o'ldirishdi bir birini qudalar kuyov tomoniga kelin tomon konditsioner bermagani uchun bu manbalarda kelgan yani mana pokistonda oilaviy zo'ravonliklar sabab har yili kamida uch yuz ayol yonib o'ladi yonib o'ladi sababi o'limlarning asosiy omili kuyovning sepidagi mahridagi kamchiliklar sabab kuyovni mahrida kamchilik bo'ladiyu xolodilnik bermadi televizor bermadi pulni kam berdi sep kam erkakni mahri kam deb ayolni qistab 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 yo tiriklayin yondirishadi yo o'zini o'zi o'ldiradi shunday qilib bu ıı, statistika o'n yil oldin uch yuz yil pokiston o'zida har yil uch yuzta kishi ayol kelin o'zini o'zini kuydirar ekan shovvoz erni mahri kamligidan hozir bizlar kulyapmiza kulgili endi bizni zamonimizga qarang hozir o'zbekistoniga qarang xossatan mana bu yaqinda paydo bo'lgan bir jirkanch razil bir erkak sifat ya'ni erkak emas odamlar erkak bor sifat odamlar ayol tomonidan mebel talab qilishyapti pardalar talab qilishyapti va u pardalarni mana bunaqasidan bo'lsin unaqasidan bo'lsin va u kelgan taqdirda ham uni tazyiq qilib ustidan kulib buni bermadi yaxshisini bermadi yomonini berdi deb kelinni zulm qilishadi zulm qilib u bechora kelin na bir yuzi yorug' yuradi o'sha mebel sabab yo to'yni boshidan boshlanadi urush janjal bo, to'y boshlagundan boshlanadi janjal allaqachon sabab nima desa endi urfda endi shu şu, bizda shunaqadada endi nima qilaylikda deb de, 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 o'sha mana hindistonliklarda aytsam kulyapmiz ha <laughs> <laughs> hae qanaqa bu erkak deb lekin o'zimizga bu oddiy normal holat bo'lib qolgan hay nima qilaydi tamam, endi kelin olib kelish kerakda shunaqada endi deb qo'yapmiz buni elaklashimiz kerak doim elaklashimiz kerak noto'g'ri narsa keldimi tamom uni tagidan olib tashlashimiz kerak endi islom dinida mahrni kimga beriladi ayolga beriladi qizga beriladi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vassallamdan eng yaxshi nikoh haqida so'ralgan eng yaxshi nikoh qaysi desa u zot aytdilarki eng yaxshi nikoh mahr va o'sha sarflari eng yengil bo'lganidir dedilar abu dovud sunanda keltirgan hadis umar roziyallohu anhudan savol beraylik mani nikohim yoni mani qizimning nikohi eng yaxshisi bo'lishini xohlasam mahri yengil bo'lishi kerak ekan bu degani ba'zilar yengil bo'lish degani bepul umuman hech narsa emas degani emas yengil bo'lishi degani oson bo'lsin yana islom dinida mahr berishning hikmatlaridan ba'zilarini aytamiz nima uchun mahr beriladi ulamolar kitoblarda yozgan alloh va jalla mahrni ayol qizlarning qadrlarini oshirish ularning o'z ota onalari tug'ilib o'sgan oilalarini tashlab yolg'iz o'zi boshqa tarafga borib yangi oila qurishga ko'rsatgan jasoratlarini taqdirlab joriy qilgan ya'ni uni e'zozlash uchun qizni e'zozlash uchun shu bilan birga mahr berayotgan er ham o'zining erligini oilaning og'irligini zimmasiga olish lozimligini kelinga mehr muruvvat ko'rsatish kerakligini oila qurish o'z o'zidan öz bo'laveradigan narsa emasligini anglab yetish uchun qarang qancha hikmatlar bor mahr ortida birinchidan uni e'zozlash ikkinchidan mas'uliyat va o'zini ko'rsatib qo'yadiki man erkakman man ishla olaman man buni boqa olaman degani bu yana shu jumladan mana hozir man bir narsani aytaman sizlar o'sha manbaga yopishtirasizlar qaysi manbadan shu narsa janubiy misrda beva qolgan ayollarning qismati janubiy misrda musulmonlar madaniyatiga ko'ra beva qolgan ayol boshqa turmushga chiqmasligi kerak ba'zi janubiy misliklar bu odatga shunchalik qattiq amal qiladilarki ular beva ayolni himoya qilish maqsadida hatto qatl qilishga tayyor ekanlar janubiy misrda yigirma ikki yoshli o'g'il o'z onasini musulmonlar an'anasi bo'lgan holda ya'ni yashirincha turmushga chiqqanini anglab yetgach beva qolgan onasining boshini tanasidan judo qilib tanasini bo'laklab tashlagan deb galf newsda keltiriladilar bu bo'lgan voqea bu aslida islomdan oldingi misrliklarni buzuq e'tiqodidan qolib ketgan an'ana ular nazdida beva qolgan hech qachon turmushga chiqishi mumkin emas degan e'tiqodda nima uchun o'ldirishyapti uni saqlash uchun uni or nomusdan saqlash uchun o'zini farzandi onasini o'ldirgan hozirgacha bor janubiy misrda shu narsa mashhur bu narsa qolib ketgan endi bu ayanchli lekin bizlarda ham xuddi shunga o'xshashroq bir johiliy urf mavjud ajrashgan ayolga boshqacha qarashadi ajrashgan bo'lsa u go'yoki bir zinokor bir katta gunoh kabirani qilgan bir xatokor tamom u yuzi yerga ishqalangan qayta uni hech kim olmaydi shunaqa bo'lib yurasan deb uni hamma koyiydi bu narsa urfda qolib ketgan bu bizda bo'lgani uchun doim shunday katta bo'lganimiz uchun norma deb bilamiz bu narsani shu beva yo ajrashgan ayollarga qanaqadir yomon ko'z bilan qaraladi aslida musulmon dinida islom dinida salaflar davrida shunday qaralganmi yo'q juda ham oddiy narsa bo'lgan shuncday ajralib yana boshqasiga turmushga chiqib ketish bizga ajralsa ham muammo turmushga chiqsa ham muammoda e u u ersirab qolibdimi er talab qilib qolibdimi qara buni ana hali yil bo'lgani yo'q ana allaqachon turmushga chiqib ketdiya bu qara bir gap bor deb qo'yishadi bitta tarafinrahmat <laughs> ana shu jaholat bu madaniyat degani bu jaholat madaniyat bu elakdan o'tqazishimiz kerak bizlar bu narsani hop endi diqqat qiling odatda musulmonlar madaniyatiga aylangan harom ishlarni qiladigan shaxslarga borib shu narsalarni qilmang bu aslida qur'on sunnatga xilof rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan qaytargan desangiz ular nima deyishadi rahmat bu narsani alloh taolo qur'onda moida surasining bir yuz to'rtinchi oyatida xuddi o'sha payt qanday aytgan bo'lsa hozirgi johillar ham xuddi shunaqa aytishini bilib oyat nozil qilgan alloh taolo aytyaptiki agar qachonki ularga olloh nozil qilgan narsaga va payg'ambarga qaytinglar kelinglar deyilsa ular biz uchun ota bobolarimizni nimani ustida topgan bo'lsak o'sha yetarli deyishadi olloh aytyaptiki vaholanki agar ota bobolari hech narsani bilmaydigan va haq yo'lni topa olmaydigan bo'lsalarama bu ritorik savol bo'lsalarama ota bobolari zalolatda edi jaholatda edi hech narsa adashgan edi mushrik edi mushriklarga borib quli la ilaha illalloh dedila rasululloh sallhi ll ollohdan o'ziga sig'inishga loyiq zot yo'q deb ayt deganlarida de, ota bobolarimizni qanday topgan bo'lsak xuddi shunday bu psixologiya shunaqaki ota bobolarimiz baxtli yashab ketishdi shu bilan ota bobolarimiz yaxshi yashab ketdi ha nima qilibdi fata kiysa ha nima qilibdi to'y qilsa ha nima qilibdi otarchilar kelib uni ustidan pulni bir chosh nima qilsa nima qilibdi mana baxtli ota bobomizga bo'lgan ge, narsa senga endi to'g'ri kelmayaptimi tirrancha deb qo'yishadi ha ular o'sha narsani sababi chalkashlatib ketishgan ketgani sabab bu islomiy madaniyat bilan musulmon madaniyatini bilmagani uchun chalkashlab ketgani uchun siz qur'on sunnatdan keltirsangiz yo'q mana musulmonlar shuni qilyaptiku nimasi yomon deydi bu zalolat bu ho'p ikkinchisi esingizda bo'lsa o'zlashtirgan amallar yana misol keltiramiz bunga nimani misol keltirdik o'tgan darsda o'zlashtirgan amallarga o'lganlarni ustiga maqbaralar yasash islom kelganda bu narsa bo'lmagan toj tojmahaldan boshlanib podshohlar o'zini qabrlarini maqbaralarini ustida qubba qilib gumbaz qilib chiroyli qilib qo'yganidan so'ng bu trend bo'ldi go'yoki instagramda trend bo'lgandan so'ng qolgan musulmon davlatlar ham biz ham qaysi joyimiz kam o'zi arablar qilayotgan ishlarida masalan bir bino qurlsa boshqa arab undan ham uzoqroq qilib uzunroq qilib ya nima qaysi joyimiz kam deydiganlar boru xuddi shunaqa trend bo'ldi maqbaralar qabr ustida bu islomda bo'lmagan bu buni gapirib o'tdik keyin hozirda ham yana bir narsa nikoh uzuklari nikoh uzuklari bu dard bu odamlar islomdan musulmonlar shunday qilishi kerak degan xayollar bor ekan buni tarixi mustam, mustamlakachilik ta'siri ostida nasroniylar ya'ni xristianlar diniy amaliyotlari kabi to'y va nikoh uzuklari musulmonlar orasida tarqaldi bugungi kunda ko'pchilik musulmonlar bu an'analar musulmon madaniyatidan deb bilishar ekan lekin aslida bu amalning kelib chiqishiga sabab bo'lgan malika diananing nikohida xalqaro miqyosda ko'rsatilgan nikoh uzugi nasroniylarning uchlik e'tiqodlarining ramzidir deyaptilar deyaptilari u o'sha bir necha yil oldin malika diana o'zini nikoh to'yida e, televideniya orqali life strim qilgan ekanmi bilmadim shuni nikoh uzugini nima poplari nimalari keladiyu diniy ulamolari deylik kelib uni ya'ni uchdan bir degan aqida bor uni ota o'g'il muqaddas ruh deb mana shunday bilmadim qaysi tarafdan ota o, ruh muqaddas o'g'ilmi nimada qilib mana shunga taqadimi shunsga taqadimi shu urfmi mana shunday taqalishi qolib ketgan o'shalardan va hozirgacha musulmonlar shuni o'zini bir an'anasi dini nima deb o'ylab amal qilishadi shu narsa bo'lmasa uzugi bo'lmasa nima deb sanaladi bo'ydoq uzuk bo'lsa u uylangan uzuk bo'lmasa bo'ydoq shu narsa singib ketgan qarang singib ketgan bu qaysi manbaga to'g'ri kelyapti o'zlashtirilgan manbaga to'g'ri kelyapti ana endi buni bildik keyin bidat haqida gapirdik o'tgan darsda dindagi bidat ko'pchilik xalqimiz qiladigan lekin uni hozir gapirsak bizni uncha yaxshi ko'rmaydigan amallardan biri mavlud mavlud haqida i mavludni yomon deyaptimi mavludni bidat dedimi deydigan birodarlar eshitayotgan bo'lsa bo'lsa agar ha haqiqatdan bidat bu mani gapim mani shaxsiy fikrim emas bu dinda bo'lmagan rasululloh sollallohu alayhi vasallam tug''an tug'ilgan kunlarini nishonlash o'sha ham nasroniylardan iso alayhissalomdan taqlid qilib fotimidlar davrida rasulullohdan besh yuz yil keyin paydo bo'lgan bidati yangilik bu bidat qo'shilgan o'sha endi bir misol bu bu narsalar juda ham ko'p har bir amalda bidat bor bizda ibodatni o'zida qancha bidat bor masalan ibodatdan tashqari urfda nimalarda ko'p bidatlar bor bular hammasi keyinchalik dinga kirilgan dindan deb sanalgan va o'sha musulmonlarni madaniyati deb aylangan bu emas aslida islom madaniyati emas bu keyin guruhbozlik haqida gapirdik esizdami guruhbozlik ho'p guruhbozlikda o'sha masalan taassub qilish mazhabda aqidada manhajda qaysi bir maslakda taassub qilib o'sha narsa maniki yo bo'l yo o'l deyish bu guruhbozlik va keyinchalik bu narsa madaniyatga aylanib o'zi islom din deb qabul qilinadi boshqa bir urfni yo boshqa bir mazhabni amalini ko'rsa go'yoki bir boshqa din vakilidek qaraladi sababi nima ilm ilm yo'qko'r ko'rina ergashish o'sha qattiq madaniyatda katta bo'ldiyu boyanagi qaynonalarni zulmini aytdim to'y marosimlarini aytdim shunga katta bo'lganimiz uchun bu narsalar ko'zimizda normal sanab qoladida masalan hojatxonaga ham shunday kirsangiz boshida bir sassiq it kelsa agar jirkanasizu deysiz besh minut o'tiringda shu yerda normal bo'lib qoladi mashal bo'ladi normal xuddi shunaqada işte, ana shu najosat amallar qilib qilinib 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 oddiy normaga aylanib e, islom musulmonlar shunday qiladi deb qolganmiz hozir ozgina raddiya qilsangiz qur'on sunnat dalil oyat bilan raddya qilsangiz u aqlga sig'maydi bidat deb tan olmaydi qanday qilib ota bobolar shuncha shayxlar pirlar avliyolar qabrlar shuncha buxoroda samarqandda toshkentni o'zida qancha masalan shuncha qabrlar tamommi hayratda qoladi u shuncha ha shuncha qabrlar <laughs> la ilaha illalloh bitta kalima bilan ollohdan o'ziga u vasita ham kerak emas vasilya ham kerak emas qabr ham kerak emas iyakanaabudu iyaka sengagina ibodat qilamiz va sendangina madad so'raymiz deymiz kamida o'n yetti marta kunida agar farzlarni o'zida sengagina iyaka nabudu iyaka nastain arab tilini biladiganlar maslan aslida nastainuka bo'lishi kerak to'g'ri terminologiyada asli nastainuka senga ibodat qilamiz bo'lishi kerak yo'q olloh taolo buni oldinga qo'yib sendangina so'raymiz sengagina ibodat qilamiz hech qanaqa shirkka nima yo'q bu yerda ana yani shu duoni o'zida iyakau iyaka, iyaka sena faqat faqat senga faqat faqat sendan hech qanaqa vosita qabr vasila pir avlod u oq suyak ko'k suyak hech narsa hamma odam farzandi xatokor shayx ham pir ham hamma qat'iy nazar ham ha u ham imom buxoriyni o'zlari aytib ketdilar ki hech qabrga sig'inilmaydi ho'p ana endi islomiy madaniyatga keldik bizlar hozir qaysi madaniyatni o'rgandik musulmonlarni madaniyatini musulmonlar kulturasini urf odatini yani an ana endi islomiy madaniyatni o'rganishimiz kerak taqqoslash uchun kontrastni o'rganishimiz kerak islomiy madaniyat esa asl va sahiy san'atlar bilan kelgan haqiqiy islomiy an'ana va urf odatlarni ifodalaydi hop endi bu nima bizlar o'tgan darsda aytdikki shariat alloh taolo yuborgan shariat bu o'zgaradimi o'zgarmaydimi o'zgarmaydi fiqhchi fiq o'zgaradi fahm olimlarni tushunchasi o'zgaradi zamon makon vaqtlardan iborat bo'lib o'zgaradi bunga misollar keltirdik har xil ana endi o'sha qur'on sunnat shariat qanday kelgan bo'lsa salaflar qanday uni amal qilib ko'rsatgan bo'lsa ana shu narsa shariat bo'ladi va bu narsa qiyomatgacha ketadi u o'zgarmaydi hech qachon endi uni o'zini qolibi bor islom madaniyatini har bir jabhada har bir sferada o'zini qolibi bor bunaqa dastur bunaqa bir qoldirilib ketgan maslak yo rahnamo yo'q yer yuzida yo'q bu juda katta gap bo'ldiyu deyishingiz mumkinda de. juda katta gap bo'ldi o'qiganlar qanaqasiga bu yerda moliya sferasida quronchalik eng to'g'ri narsa yo'q masalan moliya sferasida ribo boshqa qarz qavola pul hamma narsa meros merosga alloh taolo hamma narsani har kimni xolayu ammayu tog'ayu farzand nevara evara chevaralargacha bo'lib bergan protsentlarini foizlarini bo'lib bo'lib bergan bunaqa maslak yo'q hech qayerda hududlar masalan hudud had hududlar bir narsa jinoyat bo'lsa uni had hududi nima o'g'ri Oğur, o'g'irlasa uni qo'li kesiladi zino toshbo'ron qilinadi agar uylangan bo'lsa uylanmagan bo'lsa darra uriladi har bir yana bundan tashqari nimani xohlang nimani ya'ni siyosiy masalakda birinchi moliyada birinchi e, masalan sharqshunoslikd e, ya'ni nimada har bir jabhada xullas har bir jabhada jabhani olib keling qur'onchalik go'zal maslak yo'q farzand tarbiyasidan nikoh taloq farzandni nechi oygacha nechi yilgacha uni emizish haqida yetimlar haqida ularni moli haqida jihod haqida jang armiya kim boshqaradi qanday qilinadi hamma hamma shu insonga nima kerak qiyomatgacha nima kerak oyga chiqmaysizmi yerga sho'ng'imaysizmi qanaqadir taraqqiyot bo'lmasin kompyuter nima chiqmasin qur'on sunnat shunday aslini shu şu reshasini shunday qoldirib ketdilar shundan qiyos qilib olaverasiz marsga chiqing farqi yo'q qur'on sunnat o'sha yerda hukmi bor o'tgan darsda sigaret masalan boshqa narsalar haqida gapirdik kofe haqida nimalar haqida bor ana shu biznaga ramka ana shu shariat bu endi yuqorida man boyana hijob haqida gapirdimu hijob haqida gapirdim endi ayollarning kiyimi ayollarning kiyimi haqida qur'on sunnatda uni shartini qo'yib ramkasini chizib bergan olloh taolo islomiy madaniyat shunday bo'lishi kerak deb agar shu ramkaga o'zingizni solsangiz demak siz qur'on sunnatga muvofiq kiyinyapsiz o'sha ramkaga sig'masangiz kirmasangiz demak siz chiqib ketgansiz bu ayollarga xos ana endi hijobning shartlari hijob haqida ayollarning <laughs> kiyimlari haqida muslima ayolning libosida bir necha shartlar <laughs> vujudga kelishi talab qilinadi agar <laughs> bu shartlardan biri mavjud bo'lmasa u holda hijob shar'iyligini yo'qotadi singillar yaxshilab eshitib olish kerak bu shartlar <laughs> quyidagilar birinchisi hijob badanning hamma yerini o'rab turishi kerak hijob deganda bo'ynagi ro'molcha emas yalaqluq ustida bir yana bitta nima bir bantik bor nimadir bor hammani chaqiradigan emas hamma joyni o'rab turish kerak ulamolar yuz va ikki kaftni ham o'rash vojibligi xususida ixtiloflashgan ba'zi olimlar bu farz emas ikkita kaft va yuz jumhurlar farz deyishgan ijmo qilgan joyi bor ammo ularning hammalarini hammalari hamalar, fitnalar paytida va bizning xosatan zamonimizdagi fosiq muhitda bo'lgan ayollarga yuz va kaftini ham o'rash vojib ekanini ittifoq qilganlar deyaptilar fitna bo'ladigan joyda yuzini ham kaftini ham yopsin deyaptilar o'sha paytda fitna bo'lmaydigan joylar bo'lgan ya'ni ayollar ichida bozorda ayollar alohida bir bozori bo'lgan o'sha fitna bo'lmaydigan joy deb sanalgan o'shanaqa joylarda kaft bilan yuzni ochsa bo'ladi ayollar ichida lekin hozir zamonlarimizda zamonimizda bu fitnasiz joyni o'zi yo'q yo'qda hamma joy fitna shu ko'chadan chiqib hamma joy fitna shuning uchun targ'ib juda katta endi yani bu ixtilof bizlar buni farz bu harom demaymiz lekin to'g'riroq fikr abu hanifa rohimlloh ham xuddi shunday deganlar fitna bo'lsa yuzi ham qafti ham avrat deganlar birinchi shart ikkinchi shart shar'iy hijob erkaklarni o'ziga qaratadigan narsalar bilan ziynatlanmagan bo'lishi lozim erkaklarni o'ziga qaratadigan masalan o'sha paytlarda oyoqlarda ayollar xolxola Hal deb nomlanadi shax shaqa xolxola hal kiyib yurgan masalan yurganda iq chiqish chiqish qiladiyu erkakni jalb qilishi mumkin o'sha narsa shunga oyat nozil qilgan alloh taolo o'sha xolxola haqida buni hozir qiyos qilamiz kabluklariga oyoq kiyimlari kabluk bo'lsa toq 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 qilsa agar bu jalb qiladi o'ziga qaratadi mumkin emas deyiladi uchinchi shart shar'iy hijob shaffof bo'lmasligi balki badanni ko'rsatmaydigan darajada qalin bo'lishi kerak kiyindimu bo'ldiyu yo'q u badanni ko'rsatadigan shaffof bo'lsa bo'lmaydi chunki hijobdan maqsad o'sha o'rash to'rtinchi shart shar'iy hijob keng bo'lishi kerak keng qalin lekin tarang bo'lsa bo'lmaydi bu, bu maqsadga ki muvofiq emas keng bo'lishi kerak beshinchi shart shar'iy hijob xushbo'ylangan bo'lmasligi lozim atirlarni sepib masalan chiqishi mumkin emas hamma narsa bor lekin atir bor ustida mumkin emas harom har birida oyat hadislar bor buni har birida dalillar bor salaflardan bu alohida bir mavzu o'zi chunki rasululloh sollallohu alayhi vasallam bundan qaytarganlar va juda qattiq nima bor bunga bu ta, ta, tahdid bor xushbo'ylanib chiqqanlarga hadislar bor oltinchisi shar'iy hijob erkaklarning kiyimiga o'xshamasligi lozim erkaklar kiyadigan choponni ki, kuyib qiqsa hijobga o'xshayaptiku desa bo'lmaydi u bu. erkaklarniki u chunki rasluloh sallallohu alayhi vasallam erkak sifat ayollarni ayol sifat erkaklarni la'natlaganlar yettinchi shart shar'iy hijob kofir ayollarning kiyimlariga o'xshamasligi lozim kofiralarga hozir har xil kofiralar chiqib nimalar qilyaptiyu qanaqadir moddalar uyog'i kesilgan burilgan uzilgan nimadir qilgan bu mumkin emas bunga dalil kim o'zini bir qamga o'xshatsa bas u o'shalardandir dedilar rasululloh sallallohu alayhi vasallam ahmadda abu dovudda kelgan sahih hadis sakkizinchi ahir va oxirgi shart oxirgi shart shar'iy hijob xalq e'tiborini o'ziga jalb qiladigan shuhrat libosi bo'lmasligi kerak libosu shuhra ya'ni shuhrat libosi buni endi shuhrat libosi nima deganda de, ko'pincha mashhur kishilar yo artistlar yo qaysidir bir o'zini tanitish uchun kiyladigan kiyimlar o'sha shuhrat libos bo'ladiku ba'zida masalan a yaltiroq yo nima teridan bo'lgan narsalarni kiyib oladi qanaqadir o'z ya'ni xalq hayratda qoladi bunday qaraganda deydigan o'sha shuhrat libosi e bun usamin buni sharhida har xil bo'lishi mumkin ba'zi joyda shuhrat libosi deb sanalgan bo'lsa ba'zi joylarda masalan afrikalarda u shuhrat libosi emas deb sanaladi mana afrikalik ayollarni kiyimini qarasangiz hozir birota o'zbek kiyib kirsa agar har xil mana bunaqa deb bu, uzun shalaq shulug' nimalari borda endi ularni hamma qaraydi u o'zbekistonda shuhrat libosi deb sanalishi mumkin lekin afrikada u oddiy shuhrat libosi emas bu farq qiladi demak nechta sharti bor ekan sakkizta shart qani bir sanab o'taylik qani birinchisi hijob badanni hamma yerini o'rab turishi kerak hamma yerini qolmasligi kerak jumladan nima dedik ikkita kaf bilan yuz ham shu jumladan agar fitna bo'lsa degan olimlar lekin to'g'riroq fikr kiyish kerak inshaalloh ikkinchisi shar'iy hijob erkaklarni o'ziga qaratadigan bo'lmasligi kerak shunaqami uchinchisi kim aytadi yo e bu ikkinchisi edi shaffof bo'lmasligi kerak shaffof degani transparent ransdeydi ko'riladi uyog'i ko'riladi прозрачный to'rtinchisi keng bo'lishi kerak beshinchisi xushbo'ylanmagan bo'lishi kerak oltinchisi erkaklar kiyimiga o'xshamasligi kerak yettinchisi kofir ayollarga o'xshamasligi kerak sakkizinchisi shuhrat libosi bo'lmasligi kerak ana shu shart ana shu shartga o'zingizni singillar ayollaringizni qizlaringizni shunday solasiz ana shu ramkaga tushdimi bu islom madaniyati deyiladi va bunga tushgan alhamdulillah halol bemalol yuris qaysi rangda bo'lsin qaysi nimada bo'lsin farqi yo'q qizil oq qora ya'ni qizil deganda de, unaqa jalb qiladigan qizil emas bemalol materiali ham bemalol ya'ni u u mumkinmi bumumkinmi bu, bu, deyilmaydi shu ramkaga solinadi to'g'ri keldimi ketdi uyog'i bu bir qolib stanokka o'xshaydi shunday tiqasiz chiqib ketaveradi mana shu qolibni yani, bilishimiz kerak yaxshi endi musulmon erkaklar kiyimi buni ham shartlari bor o'tgan darsda shunchaki o'tib ketgan edik musulmon erkaklarni islomiy madaniyat kiyimi musulmonlar madaniyati emas islomiy madaniyat ho'p birinchisi isbol deyiladi to'pig'idan pastga tushib turishi mumkin emas to'pig'idan pastga tushib turadigan kiyimlar endi buni ikki xili bor ikki xil holati bor birinchisi kibr bilan takabbur bilan qilsa ijmo qilgan bunga hamma hamma ummat ijmo qilgan harom qat'an rasululloh sallallohu alayhi vasallam qattiq vaid bor qat'an harom o'sha paytda kiyim kamchil bo'lgani uchun boylar uzun kiyib yurgan o'sha choponlarini yerga sudrab yurgan boyligini ko'rsatish va bu kibr mani ko'r degan ma'noda bo'lgan ajralib turish uchun bu qat'an ijmo qilgan harom ikkinchisi kibri bo'lmasdan to'piqdan pastga tushsa deganda shu yerda ixtilof bor ulamolar ixtilof qilgan har ikki tomonni ham o'ziga yarasha dalillari bor juda chuqur masala bu endi vallohu alam agar kibr bo'lmasa va hozirda bu narsani kibrli deb sanalmasa o'zini shimini masalan ozgina to'big'idan pastga tushib ketsa hech kim bu kibrli ekan demaydi bu urfdi deyarli demaydi bu narsani shunga olimlar kibr bo'lmasa ruxsat deganlar lekin yana ehtiyot chorasini ça ko'rib kibri bo'lmasa ham chunki hadislarni zohirini ko'rib zohiriylar ahli hadislar imom buxoriylarda kelgan hadis o'sha ham mumkin emas deganlar kiymasin deganlar ehtiyot chorasini ko'rib topiqdan tepaga kiyish ta qattiq targ'ib qilinadi lekin pastga kiyganlarga ki san kibr qilding harom qilding falon qilding deyilmaydi chunki ixtilofli masala bu allohu alam demak birinchisi nima ekan isbol to'piqdan pastga kiyish mumkin emas kibr bilan ikkinchisi ana yo' yo'q u o'shani o'shani ichidagi nimalar bo'linmalar to'piq haqida gap ketyaptida u bo'linmalar ikkinchi shart shuhrat kiyimi bo'lmasligi kerak yana erkaklarga ham yo'q shuhrat kiyimi boshqa masala ba'zi bilmadim endi artistlar kiyadimi qanaqadir bu masxarabozlar kiyadimi kimlar podsholar ha ha shunaqa zarrin narsa hozir kiyib kirsak tashqariga hamma hay hayratda qoladi shuhrat kiyimi ikkinchisi o'sha shuhrat kiyimida aytiladiki sudrab kiyishdan ham o'ta kalta kiyishdan ham keng torligida rangida ko'rinishida sifatida ya'ni shariat cheklovlaridan tashqari chiqqan barcha holatda nimaiki bo'lsa o'sha shuhrat kiyimiga kirib ketar ekan bunga hadis bor abu dovuddan ibn umar roziyalohu anhu aytadilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar kim shuhrat kiyimini kiysa hadisni mazmuni qiyomat kuni olloh unga xuddi shunday kiyim kiydiradi so'ng uning ichida o't alanglanadi dedilar imom alboniy sayi hadis degan ekanlar ollohu alam ikkinchisi shuhrat kiyim uchinchisi suratli kiyimlar kiyish suratli bu ya'ni jonzotlar rasmi bo'lishi ya'ni joni borlarni kiyimni kiyish masalan daraxt bo'lsa biron narsa jonsiz bo'lsa u mumkin hech narsa emas lekin jonli bo'lsa sherlik kallasi bir birodarimiz aytyapti namozga kirsam deyapti orqada ikkinchi safda shunday tursam bitta bola deyapti buddani rasmini kiyib olgan deyapti orqada manda deyapti bud ollohu akbar dedim buddani ko'rdim deyapti trend bo'lganda endi shu buddani kiyib kirish bilmaganlik <laughs> bu bu, bu mumkin emas budda birinchidan nima u bu, budda ibodat e bu qilinadigan but butni orqasiga kiyib machga kelyapti ke tafakkur qilyapsizlarmi orqada turadigan odam u butga qarab namoz o'qiyapti yani bo'ladida u mumkin emas bu narsa odamni kallasi sherni kallasi itni kallasi mumkin emas ana shunga solish kerak qolibga suratli kiyinishiyi mumkin emas to'rtinchisi yana kofirlarga o'xshashga intilish bu endi yahudiylarning do'ppisi bo'ladimi sinxlarning sallasi bo'ladimi nasroniylarning kiyimi bo'ladiyu bunaqa bir buyerda oqi bor nima qanaqadir ana shu e'tiqodiga bog'liq kiyimlar e'tiqodi bilan bog'liq bu masalan kostyum shim kiyish kofirlarnikiy kofirligidan chiqib ketgan bu narsa urfda hech kim kofirlarniki demaydi bu boshqa masala sinlarni sallasi bo'ladi ko'rganmisizlar sinh bunaqa ka, qanaqadir ana shu sallani kiyish ham mumkin emas yahudlarni do'ppisini kiyish masalan bizlarda bir urf bo'lib ketdi modda bo'lib ketdi qoraroq bunaqa buna bir do'ppilar paydo bo'ldi qora bir ikkita shunaqa sheyxlar gapirdi yer diyorlarda kirib kelganda bu bunaqa shu xuddi yani yahudga o'xshaydida do'ppi lekin yahudga o'xshaydi uzoqdan qarasa yahud deb o'ylaydi odam shunga taqlid qilmaslik kerak hop demak nechinchisi to'rtinchisig nima ekan kofirlarga o'xshashlik beshinchisi ipak kiyim kiyish bu haqida oyat hadis hammasini bilasizlar ipak mumkin emas kim dunyoda ipak kiyim kiysa oxiratda kiymaydi dedilar muttafaqun alayh hadis payg'ambar alayhi vasallam sallallohualyholtinchisi qip qizil kiyim kiyish mana shu yerda qizil haqida shehl islom va ko'p nimalar gapirgan ekanlar qip qizil kiyim kiyishni ulamolar makruh sanashgan erkakka shuningdek qizil kimhob va baxmaldan ham qaytariqlar kelgan umar ibn xattob aytgan ekanlar aytgan ekanlarki bu barqutlarni ayollarga qo'yinglar bu kabi rivoyatlar juda ko'p deyaptilar baxmalli qizil erkakka qanaqadir g'alati ham ko'rinadida qip qizil baxmal kiyib kirsa agar birdan hamma qaraydi subhanalloh deydi yana buhoiy aytadi abdulloh ibn umardan vorid bo'lgan rivoyatga ko'ra hamma yog'i qip qizil kiyim kiyish erkaklarga makruhdir aytadi nabiy sallallohu alayhi vasallamning oldilaridan qip qizil ikki libos kiygan ya'ni kiygan kishi salom berib o'tdi shunda rasululloh sallallohu alayhi vasallam ularning salomiga alik olmadilar deyaptilar qarang demak bu ayol sifatga o'xshatganlarda yana bir rivoyatlarda buni ozgina sana, sanafidaf sanafida buni ham sanafida zaiflik bor qizil sarg'ishroq olovga o'xshaydigan buddalar kiyadigan material ham mumkin emas ixtilof bor lekin to'g'rirog'i kiymaslik kerak chunki o'sha narsani kim kiyadi buddistlar kiyadi sarg'ishroq olovga o'xshaydigan rang bu narsa mumkin emas demak ana shu qolibga solamiz o'zimizni kiyimimizni urfni shu qolibdan o'tsa kiyaverasiz xohlaganini bemalol shu qolibdan o'tmasa qaysi joyda biron narsa bo'lsa demak bu islomiy madaniyatdan o'tmadi bu musulmonlar madaniyati bo'ladi kamchiligi bo'ladi bu ozgina endi chuqurroq kirib ketdik ozgina chuqurroq kirib ketdik alhamdulillah bilishimiz uchun kelgusi darslarimiz musulmon madaniyatini bilib oldik keyin sivilizatsiyalarga o'tamiz boshqa g'arb globallashuv ya'ni global madaniyat ortida nimalar yotadi va uni elaklashimiz kerak bitta bitta kirishimiz kerak va hozirgacha shu narsa qanday musulmonlar nima sababdan globallashuv sari degan nomlar bilan sekin qarasangiz g'arblashuv sari bo'lyapti nima bo'lyapti buni ortida nima yotadi qanday shu şu, shunchalik buxoriylar avlodi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning ya'ni ummati bo'lib nima bo'lyapti bu degan bir qiziq savol turadida shundaymi nahot shunchalik odam o'zgarsa nahot shunchalik bularni bir madaniyati bizga chiroyli ko'rinsa nima sabab degan katta savol yotibdida buni ortida mana shu kitobda ikkita e, olim tushuntirib bergan nima sabab bu ketishda işte, shu tempda ketsa agar oxiri nima buni maqsad nima nima uchun qilingan nima uchun qilinyapti mana shuni gapiramiz inshaalloh shu yergacha mabodo savollaringiz takliflaringiz fikrlaringiz bo'lsa raddiyalaringiz bemalol berishlaringiz mumkin inshaalloh ehtiyos ehtyot chorasiosha chegarani ma'lum birmuddatga keib tursa bo'ladimi albatta yuqorida aytdikki fitna bo'ladigan joyda yuzini va qo'llarini e, yopishga ruxsat berganlar ya'ni ijmo qilganlar dedik endi shuni aksini qilamiz yana fitna bo'ladigan joyda u zarar ko'proq keladigan joyda bu ana shu faqat yuzi bilan kaftini ochishga ruxsat beriladi bir o'sha joydan o'tgunga qadar fitnadan o'tgunga qadar bu istisno faqat o'sha joyda ya'ni chunki bu yerda kattaroq fitna bo'ladida hozir agar yuzini yopib o'tsa undan kattaroq fitna bo'ladi shu fitnani oldini olish uchun bundan chetlanildi biroz bir muddat tushunarli bo'lyaptiya bu yana chuqurroq bunga dalillar kerak bo'lsa ko'p juda ham dalillar hayotini xavfga qo'yadigan darajada bo'lsa bunga ruxsat beriladi va hozirda mana bu ıı, yana bir endi bir hind deydiyu bir nasihat maska chiqqan maska grippman virusman kovidman desa hech kim yaqinlashmaydi hozir man bemalol bemalol o'ting deydi soqol ham shu jumladan soqol ham agar fitna kelish ehtimoli bo'lsa soqolni qirishgacha ruxsat beriladi o'sha fitnadan o'tgunga qadar lekin buni masalan bir e, bahona qilib olib shu bilan ha shunaqa ruxsat ekan deb qirib yurish mumkin emas ozgina bo'lsa ham erkaklik jihati ko'rinishi kerak o'sha fitna diyorlarida ham o'sha erkaklik jihati ko'rinishi kerak masalan qirib tashlab yaxshi emas bu narsa qirib tashlash yaxshi emas chunki rasululloh sollallohu alayhi vasallam qaytarganlar bundan bu juda ham muhim masala erkakni hatto oysha rozoh aytganlar ekanlarki ziynati bu soqol ziynat bizga bu kofirlar kirib shu narsani qirib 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 mo'ylovni ziynat qilib qo'ygan aslida mo'ylovni qirishimiz kerak edi mo'ylovni qisqartirishimiz kerak edi soqolni qo'yishimiz kerak aksi bo'lganda hamma narsa hamma soqolni qirib mo'ylovni qo'yib mana ziynat deb yuribmiz labay erkak kishini kiyimi ramka bo'yicha sanab o'tganingizda kutuvdim qandaydir qismi yoqilish kerak o'sha gapirasiz avrat ha avrat ha ha to'g'ri o'tgan darsda aytdiku to'g'ri bugun shu qolib ketibdi shu avrat ham kiradi aslida g'aliz avratlar bor va bir shuna nima yani, hozir boshidan aytamanda siz shuni nima qilib olmang erkak kishini avrati kindigidan tizzagacha aslida kindigidan tizzagacha eng kami bu endi tamom o'sha joy ko'rsat umuman ko'rsatmaslik kerak illo ruxsat bor zarurat paytida doktorga masalan endi ayol jufti halol doktorga zarurat bo'lsa ko'rsatadi u ko'rinmaydi endi qanchalik hayo qilsa erkak urfda o'zi hayo iymondandir deganlar u hayo qanchalik yopiq bo'lsa ko'rinmasa masalan gavdalari boshqalari ko'rinmasa shunchalik yaxshi lekin mana kaftgacha bo'lishi shart degan gapga dalil yo'q ba'zilarda endi shu kaftgacha bo'lishi kerak deydi yo'q bunday bo'lishi ham mumkin ba'zi urfda endi urf nima qiladi mayka kiyib masalan namoz o'qigan odamni urib o'ldirgisi keladida shunaqami <laughs> <laughs> ehrom istisno mayka kiyib masalan namoz o'qisa a nima deysiz avrat nima erkakni avrati qayer desa dalil bor mana kindikdan tizzakacha tamom man yopilganman maykada de o'qiyman desa u ota urib o'ldirishadi uni masjidda nima qilyapsan san deb shunaqami namozi namoz bo'ldimi savol <laughs> o'sha şey, maykada o'qidi namozi namoz bo'ldimi bo'ldi namoz bo'ldi lekin o'sha joyni urfida bir safih kaltafahm odam deb nom oladi de, o'sha narsa şey urf filtr qilyaptida qarang shu demak عورة بار، إن إيه نما سنأتيتم يا أهل الورقي قراب، خنچي أجر حياقلسا شنچي يخش، الله عالم، والله تلا توفق بيرسن هدويت بيرسن، جنح لرمزي كيرسن، أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه فإنه غفور رحيم سبحانك اللهم وبحمدك ونشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بتقوى الاله نجا من نجا وفاز وصار الى ما رجا ومن يتق الله يجعل له كما قال من امره مخرجا ومن يحظى من ربه بالهدى نجا والموفق من قد